Do'stlar, sizlar bilan Yoqub Gamer Ya. i Bolalar, bu to'rtinchi qismi, to'rtinchi. To'rtinchi i kundagi свет ga qarang bitta. Kundagi свет ga. Tez bu свет larni yo'q olib olish kerak. Tepaga chiq, hozir o'lasan. Tepaga chiq deb o'laman. Man senga ma'lumot aytdim, ey. Ha, nima? Tepaga chiqyapman, tez tez. O'lib ketasan unaqa. U yoqqa yana kundagi свет ga qarang. Redstone. O'sha konni yopib tashlagan, yoqmayapti menga konni. Manga loyim yetmadi. Mana taxta bor. Manda loy yo'q. Qochib tur, taxta qo'yib qo'yay. Loy bilan qo'ying undan ko'ra. Nima qilsin? Qo'y yo'lagiga. Man свет ni qo'ydik. Savdoni endi shu yoqqa qilamizmi? Bu redstone tezda olib tashlash kerak. Ko'cha chiqaylik undan ko'ra, ko'chadan ko'cha yaxshi ekan. To'xtang, Herobrine chaqirib bilar. Rost, o'z qarab chaqirilgan-ku. Chaqirilgan, yana bitta chaqmoq urilar ekan. Yo'q, kerak emas, kerak emas. Ha, bo'lmasa savdo qilaylik bitta narsa. Nima ekin olish kerak? Bola, like bosinglar, agar like 5 gacha taniyman, like bossanglar, hozir biz ko'cha chiqamiz. Bir, ikki, Lekin qanaqa eshik Uch. ochdi uchinchi qismiga? to'rt, besh. Bo'l, bor, ketdik, yur, ko'cha Man chiqamiz. ketmon yasab olay o'zimga. Judomma. Man o'zimga ketmon yasab oldim. Ke. Hozir ketmon yasab olay o'zimga. Xarita yaxshi, xarita bor. Siz biza temir yo'qda. Nima bo'lsa? Ha, suvmi? Suv masalasi. Men u yoqqa qo'ydim, mana bunaqa qo'yishing kerak. Mana bu yoqqa suv qo'yish kerak. Bitta blokka suv qo'ygan, bo'ldi. Yetadi. Ikkita blok qo'ymam, ikkita blok. Tushunmadim. Yur, ketdik, ko'cha chiqaylik, hop. Biza man anaqa qo'ydim, like bosishgan. Uchinchi qismidagi narsa boyagi shu uchun yopib qo'ydik. Ketdik, kunga tushaylik, temir topsak zo'rlasi. Hozirchasi yo'q hozir. Ey, daraxtlarni oldiga borma. Yoqqa ham borma вообще. Nimaga daraxtlar? O'ldirar ekan, eshik ochishni ham bilar ekan. Вообще, eshik ochishi bilsa. Ey, ha, siz yopdingizmi? Sen ochiq qoldi, ketdik. Man уголь topdim. O'sha bugun olmoqchi edim, olmadim. To'xta, oluvdimmi? Voy, oluvdimmi? Rost kim bor? Kimdir rasmni ko'ryapti. Вообще. Herobrine ko'proq bu yoqqa. Ketdik, dengizchilik qilib kelaylik. Yo'q, hop, yur. Barra paydo bo'ldi. O'ldiraylik o'shani, yo'qmi? Mol qayoqqa ketdi? Yo'q, Herobrine, hammasi Herobrine. Ha, Hammasi Herobrine. esidan chiqmasin. Nanasi bilan yuribdi. Ovqat yo'qman, o'laman hozir. Bu yoqqa beshtagina go'sht qo'ygan. Beshta go'sht. O'ldiraylik o'sha bittasini, iltimos. Nima qilib bo'lsa ham o'ldiramiz, Yur, ha. jonimiz ketsa ham o'ldiramiz, yur. Men o'lsam ham mayli. O'lsam yaxshi undan ko'ra, yur. O'ldir. Uy, man kimdir urdi. Men urdim. Ah, ba'zi O'ldir, o'ldir, yaxshi ekan. Joni ko'p ekan faqat. Faqat joni ko'p, faqat joni ko'p. Uy, Qoch, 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 qoch. Herobrine bo'ldi bu. Yugurolmayman, yugurolmayman. Yugurolmayman. Rostdan ham yugurolmayapman man. Ma ekran g'alati bo'lib qoldi. Ha, Obunachilar, ko'ryapsizlarmi? Ekran g'alati bo'lib qoldi. Kel yonimga. Man hech narsani ko'rolmayapman. Yonimga kel, yomon sekarashib qoldim man, ey. Man To'xta, men uyga qochibman, uyga. Men go'sht ber, iltimos. Men go'sht ber. Menga yordam bering, iskari borib, man uyga ketdim. Men go'sht ber. Nima qilamiz endi? Men go'shtim yo'q. Voy. Ekstremal pishak keldi. Voy, jonim, Uyga kiring, uyga. jonim kam. Uyga keling, ichkari. Yo, yomon kelolmayapman, yomon sekin. Keling, sakrab sakrab bo'lsa ham. Voy, kelolmayapman. Bo'ldi. Eshik yoping. Hozir turar ustiga. Ay, Bular eshikni ochuvlari-yu. ovqat, ovqat bor ekan-u. Ey, bitta shunaqa ekan. Manda ovqat. Sen ovqat bormi senda? Mana ovqatim Manda yomon ekan. ovqat. O'sha qo'yni o'ldiraylik, iltimos. Yoqmayapti. Men o'shani o'ldiray. Yomg'ir paydo bo'ldi. Qani? O'zidan o'zi. Mayli, farqi yo'q. Uxlaymiz hozir. Bu свет lar qayerdan paydo bo'ldi? Bu свет kerak emas. Men qo'yib qo'yganman, o'sha xohlagan joyga qo'yib qo'yganman. Ovqat kerak menga. Ovqat. Endi give qilamizmi Yo'q, deyman. yo'q, yeyim kerak emas. Mayli, give qilamiz. Give qilamizmi? 20 ta ol, 20 ta. Sizga chat yo'q qo'ydimmi? Man olay, hop, bo'ldi. Aytdim-ku sizga, chat yoqib qo'ydim. Men ungacha. Menga ham oling. Hamma yer qop-qorong'u bo'lib qoldi. Tovuq nima edi ismi? Tovuq nima edi? Chickenmidi? Chicken. Askari qo'rqib hamma yer qop-qorong'u bo'lib qoldi. Qopdi. Ana qarang. Tez-tez bo'ling. Voy. Свет ni kimdir oldi. Men olaman. Menga ham olib berdingizmi? Ha. Sigaret chiqardim-ku. Askari qo'rqib kimdir Uxlaylik bo'ldi, uxlaymiz. Bu yerda redstone torch qayoqqa yo'qolib ketdi. Men Ana свет ham o'zidan o'zi bo'ldi. Ay, mami ham bo'ldi, ey. Ey, unaqa свет imiz tugadi-yu. Uxlaylik tez, uxlamayapti. Ovqat qarab pishiramanmi? Kun rostdan ham qo'rqinchli. Uxlab bo'lmay ertalab-ku. Ertalabmi? Yomg'ir yog'yapti-ku. Ana qarang. Ha, uxlab ekan. Man joyimga o'tdi, ahmoq. Ha, Tur bo'ldi. joyingga. Yalla, uxla. Kimdir Uxla, bir farqi yo'q. Mayli. Ertalab bo'lsin, yomon qo'rqinchli bo'lyapti-ku. Nima paydo bo'ldi, aniq. Uxlamayapti. Nima uxlamayapti? Voy. Mancha житель paydo bo'ldi, житель. Житель ovozi shunday edi, iskari qurib. Yo, hamma o'shni, hamma Buni kim sindirib yubordi? Sen sindirib Ha, buni sindiruvdi. Tövbe. Men ovqat qilyapman hozir. Ana redstone torch. Uxlayotgan paytimiz nima bo'ldi, ko'rdingmi? Житель paydo bo'ldi, житель. Agar hozir uxlamayapmiz, hozir bizdan ko'ringan bo'lardi. Uxlamaganimizda. Житель paydo bo'ldi. Obunachilar qaysi bo'lishi mumkin? Yo Distorted Steve yo житель. Kommentariy yozib qoldiringlar. Keyin Frozenga ham obuna bo'lish esidan chiqmasin. Kim obuna bo'lsa, keyingi videoda nima askariy horror bilan parkourda o'ynayman, to'g'rimi? Kimdir nima ishlatyapman? Ishlat, nima bo'ladi? Yo'q, kerak emas, saqlab qo'yaman. Men hali pechka ichida turibman. Ishlayapmanga. Menga ham ishla. Menga ish. Mana shunaqa redstone'lar. Факел ga o'xshaganlar. Ko'shki ana shu факел redstone bo'lmay, redstone paydo bo'lsa. Факел emas bo'lmay, kim bilan maza qilasiz? Manda 4 ta redstone, 4 ta oddiy qolgan. Day chicken olib olaylik. Hop, maza. Herobrine ovozi. Sekin to'ladim. Daraxt olib kelaylik, iltimos. Lekin anavi Distorted Steve bor-ku, g'alati o'raydi, ham eshik ochib keldik biz o'zimizga. Ha, qon edi lekin hamma yerda qon edi. Ham Distorted ham qon edi lekin. Hamma yerda qon, lekin uni kimdir odamim bergan nima? Herobrine o'ziga qilayotganmi? Ana xatolik hech kim taxlamayapti. San qilgansan sani? Noto'g'ri qilgansan. Men o'zim taxlayman ertaga. Afsus. Hozir taxlab undan ko'ra. Men senga qarab turaman. Hozir turib bitta oliy bo'ldi. Bo'ldi, qo'r. Yo, shart emas, bo'ldi, turaversin. Qarab turamiz tepada. Bo'ldi, qo'rq. Men sen orqaga qarab turaman. Pastga tushib bizani qo'rqitadi. Va deb chiqadi yana bash. Obunachilar bashara ham chiqishi mumkin. Ekran ustiga bashara chiqib keladi. Esidan chiqmadimi? Esidan chiqdi-ku. Nima? Esidan chiqmadim, Scary Horror ekstremal pishak shu yoqqa. Rostdan u agrovat sakrash bilan 10 metrga sakrash. 10 blokka. Dunyo bo'yicha bir chempion bo'lgan bo'lardi u. 10 blokka sakrab agrovat bizani uyimizni qarib teshib yuborishi mumkin sakrashi bilan. Scary Horror kulyapti. Ey. Давай chiqamiz ko'chaga. Agrovat bor-ku. Kim urdi? Kim urdi sizni? Mana hech kim bilmaydi. Urmadim. Ha, kim? Man urdimi? Mani kimdir urdi? Man shekilli. Ishonda kirdim. Deb. Sen Buncha dabdala Scary Horror va telefonda o'ynamayman yaxshi. Javachi ekan bu kishi. Javachi, salomlashib qo'ying, Javachi. Oy, Yana urildi. Mani Men urmadim. To'xtang, ana u redstone torch bo'lib qolibdi-ku, ana u. Qani? Ana. Ey, pi. U факел ham ustiga yeydi-yu. Nechtaga olish kerak факел dan? Na ko'rib, ey, qadimdan sizni olding? Ey. Qayerdan достижение olding? A, nima beradi o'zi? XP. XP olding sen hozir. Kimdir berdi senga. O'zi beradi, yana orqamizga berib bo'lmasa, buncha nima qilib o'tiribsiz? Pechkaga. Oltita qoldi ama. O'zi oltita qolgan. Pishir tez tez yana balloncha sekin pishadi. Biz orqali hamma kimdir yugurib o'tdi yonimizdan. Qani? Hozir videoni obunachilar sekinlashtirib qarasak, shu yerdan nimadir yugurib o'tdi. Ana u boyagi Frozen bor-ku, Frozen. Blood Enderman degan hikoyasi bor, o'shanday bo'ldi. Hozir yonimizdan ko'rinmasdi, izlab paydo bo'lib yugurib ketdi kimdir. Rostdan sekinlashtirib qarasak shunday. Sal sekinlashtirsak shunday chiqyapti. Qachon ko'chaga chiqamiz? Men ovqatim to'ldi. Tugasin keyin pishirib olay hammasini. Misillab o'tiring shu yerda. Qanaqa misir? Vo'r, chiqib. Chiqay? Men qochayapman-da. Pechkam ichida o'lib olib qolyapti. Tepaga ko'tarilib pastga tushadi. Birinchi bo'lib pastni teshamiz, chunki ular tepadan chiqib biladi. Ha, turibman orqangdan. Qo'rqma. Hech kim yo'q. Hech kim. Qo'lyam qo'rqoqsiz, ko'chaga chiqolmaysiz. Yo'q, chiqdim sandan birin. Men ovqatimni pishirib olay, keyin pishiraman, o'zim chiqaveraman, qolaman. Ketmasin yana. Qayerga ketasan? Nima qo'ysin? Ani blok buzilmaydi, ya? Buzolmaydi, ya? Ani ular. Blok. Lekin eshik yomon ochdi. Eshik ochib yuribdi xuddi житель ga o'xshab. Ochildi, yopildi. Ochildi, yopildi. Житель o'z ko'rmas kishi yopib yubordi. Manimcha житель bor-ku, eshik yopib ochiladi. Mana o'sha житель eshik ochdi. Bolalar, video tugashi ham sal qoldi. Hozir ko'chaga chiqaylik, yaxshi chiqsin. Bo'ldi, aman bo'ldi, pishir bo'ldi, ketdik yur. Eshikni ochdik. Chiqib ko'ramiz, yur. O'zi ovoz eshitilib boshlabdi. Ketdik, ketdik, qochamiz, qochamiz. Qochamiz, ba'zida ko'cha yana qo'ylar tiqilatibdi, o'ldirish mumkin emas. Ovoz chiqardi. O'ldirish mumkin. Qorani. Ovoz chiqardi u. Yo'q, o'ldirmang, o'ldirmang, o'ldirmang. Sekinlashtirib qo'yaylik. Undan ko'ra daraxt qazib kelaylik. To'g'ri, yo'q, o'rmonga kirma, o'rmonga kirma. Ha, to'g'ri turibdi, qara, ey. Manimki? Ha, Manimki to'g'ri turibdi. Faqat yo'l qilish kerak. Hozir yo'l qilib beraman. Past lekin dahshat ekani-ku. Ha, kimdir mana uroza qara lekin. Ha, ko'rib turibsanmi? Men ko'rib turibman. Qayerga ketding sen? Ha, bo'ldi. Hozir qilaman. Beshimni. Temir yo'qmi? To'xta, men unaqa olma. Hamma qilish mumkin-ku. Bedrock bu, bedrock. Men Java o'rganib qo'yaman. Shuning uchun shunaqa bir ish qilaman. A, pastga man ruda topdim, ko'mir ruda. Ye. Omadsizlik xafa bo'lmang. Bo'ldi, kel. Yo'l qilib berdim. Endi daraxtdan qazishim mumkin chetdagi daraxtdan. Zo'r qildimi? Mana bu unaqa gullar bor. Oma. Oh my god. Gulli daraxtlar. To'xtanglar obunachilar, videoni to'xtatamiz. Epizodi 4 ham tugadi. Hali bitta daraxt olib olaylik. Ya, Herobrine kalla. Qani? Ana orqaga qara. Yoningga qara. Yoningga. Oy, oy. Oy, baqir. O'ldi. Oy, oy, nima bu? Oy, obunachilar qo'rqinchli. Menga birinchi oddiy Herobrine ko'rindi, keyin mana Herobrine ko'rindi. Sen oddiy Herobrine ko'rdingmi? Oddiy. Yo'q, men oddiy Herobrine ko'rmadim. Manchi o'sha Urdi lekin siz urdi. Meni ham urdi, seni ham urdi. Urishib bilarkan. Manga orqaga qarayotgan paytim siz gapirdingiz. Bu guldan olmaymiz. Xayrlashamiz. Xayr do'stlar. Xayr do'stlar, bo'pti. Ertaga